tinchlik va milliy birlik asoschisi, millat peshvosi, Tojikiston Respublikasi Prezidenti janobi oliylari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti janobi oliylari, sizlarni ko'hna va navqiron sug'd zaminiga xush kelibsiz deyman. Men Navruza Mamerova Devashtich nohiyasida dunyoga kelganman. 2018-yilning 1-martida sizlar tomoningizdan tojik va o'zbek xalqiga ulkan sovg'a taqdim etildi va bu voqea tarixning zarrin sahifalaridan o'rin egalladi. Bu ham bo'lsa sizlarning olib borayotgan oqilona va odilona siyosatingiz u uzoqni ko'zlaguvchi tashabbusingiz samarasidir. Ya'ni ikki davlat o'rtasidagi barcha chegaralar ochilib, do'stlik rishtalari yanada mustahkam bog'landi. Tojik va o'zbek xalqlari bir-birlarini didoriga tashna edilar va ular sevinch ko'z yoshlari ila bir-birlariga quchoq ochishdi. Tojik va o'zbek xalqini hech kim, hech qachon bir-biridan ajrata olmaydi. Chunki biz ikki tilda so'zlashuvchi bir xalqmiz. Jomiy va Navoiy do'stligini bugun biz davom ettiramiz. Bugungi kunda biz yoshlarga sizlar tomoningizdan ham bilim olishimiz va ham davlat muassasalarida faoliyat yuritishimiz uchun qulay sharoitlar muhayyo qilingan. Masalan, o'zbekistonlik yoshlar do'stlarimiz Tojikistonga kelib tahsil olishmoqda, tojikistonlik yoshlar O'zbekistonga borib bilim olishmoqda. Bu kabi biz yoshlarga bo'lgan yuksak darajadagi ishonchingiz, beminnat qo'llab-quvvatlashingiz va cheksiz muhabbatingiz tufayli siz janobi oliylarining har ikkingizga Tojikiston va O'zbekiston yoshlari nomidan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. To yuragimiz urib turar ekan, shu ikki millat farzandi sifatida yurtimiz ravnaqi uchun, xalqlar do'stligi uchun chin ko'nglimizdan astoydil xizmat qilamiz. Tojigim o'zbekka monand, o'zbegim tojik misol. Xalqidu bir e'tiboran, do'stligi keltirdi shon. To'yi bir odati birdir, az qadim ham ey rafiq. Hech xatoni garchi go'yam, qalbi payvandlik zamon. Allahoyi modaron yak, bir irur yor ham. Indu hamsoya ajab soz, o'rtada yo'qdir gumon. Peshvo Emomali Rahmon shuda mahbubimo, shavkati du xalq xonat, ehtiromi Mirziyo.